Assalomu alaykum. Bugun poytaxtimizdagi markaziy ekobog'da O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan yoshlar sayli tashkil qilingani haqida xabar bergan edik. Albatta, azaliy udumlarimiz ramzi, mehru oqibat timsoli Navro'zi olamni har qancha shodu xurramlik bilan nishonlasak arziydi. Ayni daqiqalarda ushbu yoshlar sayli ko'tarinki kayfiyatda, yoshlarga xos shijoat bilan boshlanmoqda. Saylda bizning hamkasblarimiz ham ishtirok etmoqda. Hozir ular bilan yana bog'lanamiz. Marhamat. Yoshlar sayli qanday qiziqarli tadbirlar bilan boshlanyapti? Sevara, bayram zo'r o'tyapti. Biz sizlar bilan Toshkent markaziy ekobog'idan yana jonli efirdamiz. Qizlar, bilasizlarmi, O'zbekning hech qaysi to'yi marosimlari bayram tantanalarini karnay-surnay sadolarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz, Sehriyoxon. Mana sizning fikringizni hozir yangrab turgan karnay sadosi ham isbotlab turibdi. Sal avvalroq sizga va'da berganimizdek, bugungi tantana saylimiz ochilib e'lon qilindi. Qani qizlar, ishtirokchilar bilan suhbatlashsak, qani keldik. Mana yuqorida karnay surnay sadolari ostida studentlarimiz, talabalarimiz raqsga tushyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, o'zlaringizga muborak aytaringiz qaray. Assalomu alaykum. Bayramingiz muborak bo'lsin. Bayram tantanalar muborak bo'lsin. Butun yilimiz, xalqimiz, bolalarimiz, otalarimiz, onalarimiz xursand. Biz ham xursandmiz. Endi kichkinagina bayram tabrigi butun O'zbekiston xalqi sizni jonli efirda yoshlar telekanalida ko'rib turibdi. Kulib kelgan yangi zafarlar muborak bo'lsin. Navro'z muborak bo'lsin. Dehqonlarimizni dehqonchiligiga, bog'dorlarni bog'chiligiga, tijoratlarni tijoratchiligiga, hamma sohaga omad tilayman. Qarang, bir boshqacha shukuh, boshqacha bayram. Ko'rsingiz. Rahmat. Rahmat, omad tiling. Barchaga namoz muborak bo'lsin. Tani sog'lik go'zalliklar ketmasin. Bayramlar, bayram tabrigi yoshlar telekanali to'g'ridan-to'g'ri efirdasiz. Bayram muborak bo'lsin. Hammani juddiyam mana yurak-yurakdan zavq bilan o'ylab kulib yayrab yashab, hech kunda bilan hamma yoqda bayram. Mana shu bayramga yurtimizga ko'z tegmasin. Shuni tashkil qilganlarga mingdan-ming rahmat deymiz. Har yilimiz bayram, har kunimiz bayram bo'lsin. Hammaga Navro'z muborak bo'lsin. Sizlar ramzlarni davom ettiraverishingiz. Bayram qilsin. Bizni kuzatishlar davom eting. Biz sizni ajoyib jarayonlar bilan yoshlar telekanalida tanishtirib boramiz. Bizdan uzoqlashmang. Ko'rishguncha. Aytib o'tganimizdek, yoshlar sayli kechgacha davom etadi. Biz ham kun davomida to'g'ridan-to'g'ri reportajlar berib boramiz. Yoshlar saylini biz bilan birga tomosha qiling. Keyingi soatlarda yana ko'rishguncha.